Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlar uchun yana bir yangiligimiz bor. Chiroyli ayiqlarimiz bor. Mana chaqaloq chiqarish marosimi, sunnat to'yi, 1 yosh va tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazish uchun Nurik Studioga telefon qilsanglar, chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Sizlar uchun xizmatingizga tayyormiz. Tanlovda hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'l. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Bugun tabrik loyihasi yo'llaymiz. Tabrik loyihamiz bir yilda o'tadi. Nurlay akamizni tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Umr yoshi uzoq bo'lsin, 100 ga kirsin. 60 yosh ekan, xudo qarasa 100 ga ham kirsin. Farzandlari nomida xudo qarasa chiroyli qilib tug'ilgan kun o'tkazib beramiz. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Agarda sizlarga tabriklar kerak bo'lsa, pastdagi nomerga telefon qiling. Tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hammaga katta rahmat. Qatra qaytdi. Tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Saqlashan sipollar, maqom sog, aman yurgan yaqinlar, suratlari hurmat nasib etsin. Tabriklayman akam tug'ilgan kunlar bilan 100 yoshlarga kirgan xudoy. Baxtimizga soy yursin, omon yursin. Aynen. Akam tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Doim 100 yoshlarga kirib yurgan opam bilan teng partoyim. Bizni rohatlarimizni ko'rib yurgan. Opa aka sizlar yaxshi ko'rdi. Akam tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Sizlarga aytasam baxtimizga sog' bo'lsin. Yaxshi. Mana ukamizning tug'ilgan kuni ekan. 60 yoshi bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin. Allah'ın ahtarının adında hem vakit olursun, yakış kullarına yetiriyorsun. Hem ben üstüne puançlı kullarınızda benlerden katmaşa ümmet meselesi olsun. Sağ olun. Açıyorum, açıyorum. Aka tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan, mamish bilan qo'sha qarib, sizning baxtingizga sog' yuringlar. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamisha o'ynab kulib yurgaysiz. Mamishga tabriklayman. Akam bilan qo'sha qarib yuring. Nurlak akam bilan, Sherna opamni tabriklayman. Mana shunday ulug' yoshlar bilan doim uzoq yashasin. Umr kunlari uzun bo'lsin. Mana bolalarning, qizlarning oldida sog'-salomat yursinlar. Orzuyimiz shu, o'chmasin yongan tilog'i. Yulduzday nur sochsin chashming qarog'ing. Magar chinor bo'lsang, chinordek yasha, bevaqt uzilmasin biron yaprog'ing. Maskanab tashvachur. Ana bepa bor mani. Ziyanu. Yaxshi qarab aytur. Shirin. Qo'shaqar qaysa nurla bilan tabriklayman. Boyam tug'ilgan kuni bilan qani o'zi? Kiramiz ichkariga. Shu o'stiratgan ballarimsin qizig'ini ko'rgaysizlar. Axtiq chavliq yo'liqlar ko'rib yurgaysizlar. Yo'dim boshqa. Yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Yaxshi. Qani yaxshi. Ana vazilda ana gapirmasam yaxshi. Tubinda yaxshi ham bo'ladi yanimda. Mana qo'lda. Mana. Zajgalni yoqib qo'yamizmi? Zajgalni qaysini yoqing? Yana 60 dan yoqlaganam yoq. Oh, my dear, we can't believe that I
برمیت خسته؟ مبلغ تبدیلی سوماتون هست. سیزگه کرد. آیلرگی زنده. سرمه اکنید. سوال بله بله. Yeah,
Come on.
You're
Яхшы күнне көрмәк нәсип итсин. Худа бергәч яшам. Рәхмәт. Сен кардашып, Махмәт. Тәсдик алаймыз да тойлага яхшы күн гәлсин. Кезек яхшы күн дип. Алдым. Худаем яхшы менә шу баламны тулан вакытта апрель кытлы башын худаем шу. Шина памма екен умр ве кылай 120 яшь яшыйсын. Эмиш иң яманы шундай булсын, яшы көрсүз кет. Изларымны излап йөргән кадамдар. Бахтым күрәлмәгән канча Odan bor Dadasını tavırda boy diyarlar Men dadamdan boy var çünkü dadam bor Kızlarını ıslab yürgen kadam bor Baktım kül olmayan kança odam bor Dadasını tavırda boy diyarlar Men dadamdan boy var çünkü dadam bor Yürekteki armağanlar Nefesden uladı reyhanlar Gıybet kılsa kılabilsin yamanlar Min dadamdan boyman çünkü
yaxşılar qıla versin yomonlar Min dadamdan boyman cinci dadam bor Yetib borar qayçuq qını kürlasa Hikmat yağar yüzlerini sızlasa Düşmanların tırnaqdan kül izlasa Men dadamdan boyman cinci dadam bor Oğlum bor deb köksün kirib yürsün de Mehnatların, rahatların kursun da Onan bilen birge davran, sursun da Min dadamdan boyman çünkü dadam var Buradarım davran kirse surup koy Gururlanıp köksün gebir, urup koy Davlat pulda emasligin kurup koy Min dadamdan boyman çünkü dadam var İzlerini izlep yürgen kadam var